Issiqxonalar tadbirkorlikning daromadli turlaridan biri, ayniqsa ayni pallada ushbu sohada shug'ullanayotgan ishbilarmonlar sonining yildan-yilga oshib borayotganligi quvonarli hol. Misol uchun gulchilik bugungi kunda daromadli, qiziqarli yo'nalishlardan sanaladi. Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida bu borada yaxshi tajribaga ega kishilarning erishayotgan natijalari e'tiborga molik. Hamkasbim Gulruh Nazirova tafsilotlar bilan tanishtiradi. Muhiddin Fayzullayev tomonidan Qovchin mahallasida tashkil etilgan mazkur 50 sotixli issiqxonada 10 xil turdan ortiq gullar yetishtirilmoqda. Ayniqsa gullarga talab yuqori bo'lgan bahor mavsumida ish hajmi ham ortgan. Shunga yarasha daromad ham yaxshi. Bu yerda Gollandiya, Xitoy va boshqa davlatlardan keltirilgan gul ko'chatlari parvarishlanyapti. Hozirda 20 nafar doimiy, 40 nafar mavsumiy ish o'rinlari yaratilgan. E'tiborli tomoni ishchilar asosan ushbu mahallada istiqomat qiluvchi ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlardan iborat. Men 5 yildan beri shu issiqxonada ishlayman. Bu yerda har xil gullar yetishtiramiz. Ko'proq hozirgi gullarimiz, ya'ni bahorda yetishtiriladigan gullarimiz bo'lib, ular issiq sharoitga moslashtirilgan. Gul nozik bo'lgani uchun ko'proq mehrni, e'tiborni talab qiladi. Bir necha yillardan beri ushbu gulchilik sir-asrorlarini o'rganib kelmoqdaman. Har xil o'zini oziqalari bor. Tuproq sharoitini yaxshilab beradigan oziqalardan parvarish qilib berib kelib yetishtirib kelmoqdamiz. Boshida biz 2 xil petuniya katarantis navli gullarni yetishtirganmiz. Ularni yetishtirish osonroq. Bugungi kunda 10 dan ortiq gul navlarini yetishtiryapmiz. Misol uchun shafran, salviya, katarantus, petuniya, bananza, gultoj, xo'roz navlarini ham har xil ranglari bilan yetishtirmoqdamiz. Hozirgi 10 xil tanlagan navlarimiz hammasi viloyatimizning ob-havosiga mos tushadi. 2 million donaga yaqin gul ko'chatlarimiz bor. Hammasi ochilgan, sotilishga tayyor turibdi. Faqatgina buyurtma asosida sotamiz. Gul o'zi daromadli soha. Bir yilda biz 2 milliarddan ortiq daromad olamiz. Bundan tashqari tadbirkor ikkinchi 2 gektarli issiqxonasida pomidor ko'chatlarini ekkan. Mahsulot asosan Rossiya davlatiga eksport qilinadi. O'tgan mavsumda 200 tonna hosil olgan tadbirkor joriy mavsumda yanada ko'proq hosil va daromad olishni reja qilmoqda. Ushbu issiqxonada ham 30 nafar doimiy, 70 nafar mavsumiy ish o'rni yaratilgan. Mehnat ortidan bugun ana shunday ijobiy natijalarga erishayotgan yurtdoshlarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Berilayotgan imkoniyatlar esa yangi ish o'rinlari yaratilishi, bozorlarda mahsulotlar xilma-xilligiga xizmat qilmoqda.